bizlar Afg'onistonda bir mahrumiyat xalq edik. Ya'ni bu biz shubhalaki siz buni go'zalcha o'zbek tiligizga suhbat qilasiz. Bir zamonlar Afg'onistonga o'zbekcha gapirmoq bir jurm edi. Hamma o'z tiliga, ona tiliga gapirishmoq uchun uyalar edi. Va uylarni ichida hamma oldin forscha, pashtuncha gapiradilar. Va Afg'onistonga maktablarga borgan pillasiga o'zlarini o'zbek demoqdan uyalar edilar. O'shandoq bir vaqtdan bizlar bugun qandoq bir joyga kelganimizda dunyoni to'r bir ko'chasida mana shuni iftixor bilan endi bizlar tilimizni moshol sohibdi, o'ndarlingda va boshqa buyuklarimiz va minglarcha shahidlarimiz bu yerga va minglarcha mahlullarimiz va farhanglarimiz, siyosiylarimiz har kim, har ko'chada o'z vasligicha ko'p mujodala berdilar. Va buni qonun asosiga, Afg'onistonni qonun asosiga darj qildilar, rasmiyatga toptirdilar. Ya'ni o'zbek tillari, turkmancha va onoda aqaliyat tillariga rasmiyat topdi. Uning uchun bu 20-yili edi. Buni munosabati bilan bizlar xohladikki, shu sabab bilan Afg'onistondagi mardimizga bir umid bo'laylik. Ya'ni bu yerda bilasizlar nima zulmlar bo'lib yotibdi. O'zlarini tillarini gapira olmaydi. Va o'zlarini to'rpoqlaridan ular surgunga suriladi. Boshqa ularni ustiga zulmlar bor. O'sha bois, ya'ni ular buni qilgan bilan o'zbek tilini va ona tillarini hech bir zamon yo'q eta olmaydilar. Buni bizlar endi bundan adaf do'stim bunyodi, farhangi baxshi va degan buzurg'onlarimiz, setekolarimiz, buradagi buyuklarimizda hammasini shu yerga qancha vatandorlarimiz bo'lsa, shu sabab bilan bu yerga yig'dik, birligimiz va barobarligimizni ko'rsatmoq uchun, Afg'onistondagi millatimizga umid bo'lmoq uchun. Shu programni biroz ochiqroq aytsangiz, nima bo'limlari bor edi, nimalar bo'lib o'tdi, ko'proq ma'lumot bersangiz. Bizlar boshlatan buradagi buyuk kishilarimiz bilan o'ltirishdik va ular bilan bir tasvimga borishdik. Bizlar xohlardikki, bundan ham kattaroq mahsul olsak, ammo o'zlaringiz bilasizki, dunyoni to'r bir ko'chasida musulmon xalqlar hammasi bir zulmni tayda. Falastin vatanimizga, Afg'onistonga, chinoncha va degan kishvarlarga muncha zulmlar tayda bo'lib yotgan musulmon qardoshlarimiz bo'lgani uchun bu vaqtali ishni bir farhangi baxsh va o'zimizni farhanglarimizni, misol kiyimlarimizni, bizlarni bobo ajdodlarimizni va an'anot kulturiy nonlarimizni buradagi turk xalqi bilan, ya'ni bizlarni birligimiz va barobarligimizni o'zbeklarni ulardan ayri bo'lmaganini buradagi xalqqa ko'rsatmoq uchun shundoq bir program oldik. Burga MEGacha, burga xizmatlagan ko'p jamoalarimiz bor va xonimlar bor. Har qaysi o'z shavqi bilan ustandilar. Har qaysi o'z bir viloyatlarini, ya'ni o'sha turkiy shamoldagi bo'lgan viloyatlarni qaysi noni g'izosi mashhur bo'lsa, o'shani pishirib keltirib, buradagi mehmonlarga ham ularni ikrom qiladilar. Mamlakatdan tashqarida, vatanimizdan tashqarida bu kabi bir tadbirni olish qanchalik muhim va qanchalik oson edi sizcha, ilk tajribangiz bo'lsa? Albatta. Bizlar Afg'onistonda o'zingiz bilasizki, bundoq oliki bu 300-500 kishilik bir soliq. Bizlar 5000, 10000 kishilar bundoq tajdidlar olar edik va qano mahfillar qilar edik. O'zingiz o'rdan o'ltirib barcha dunyoga haqiqatan o'rgan bir mana shunday kultura borligini dunyoga ko'rsatardi. Endi hadafimiz ham inshaalloh bundan keyin birinchi aytganingizdek birinchi tajriba edi, birinchi yig'ilishimiz edi. Tabii bundan keyin bundan yaxshilog'ini degan viloyatlarga, degan kishilarga omoq tasmimimiz bor.